Выхожи меня замуж. Янги мавсумда. Янги чехралар. Тойлар мубарак. Янги хазиллар. Акбар чи? Акбар келген юм хатын билганмысыз? Шахзодалар. Эй. Кел яшайлык без бирге. Келин, келин, яхшы ойнавасыз, келин. İpni yeçip yuvarayın, ben kitay. Ya bundan başka variantın var mıydı? Başladı! Yapmaz ve kelin bitti homiyle bilen tanıştırıp otamız. Çünkü bizde endi boş homiyimiz yere payda oldu. Dikkat, bizde boş homiy. Nutlet savdo belgisi, mazali şokoladları. Katı rahmat sizlerge. Hamkörlerimiz Vision Bread. Osyo Brand'ke minnettarçilik bildiramız. Bizde siz kütken nomer. Kelinler kuzgalanını körgen misiniz? Kelinler kozgalanı 21. asırda. Marhamat. Kızlar, kızlar, gel, gel, gel. Başladık, motor. Sattı, lepe. Ana olgunu kulağını bırak koy. Yardan ver, canı yardan ver. 5000 verin, yaka verin. Bomba kısaca. Verin lan, verin lan, verin. Menüp inedin aldap aldap. Ey vadaları yolgan çıyor. Sevgiye barın bergen idim o. Ey sürgüsü yolgan çıyor. Ya, dadasın şortu gerek, iyi bak yanma. Belliqli, qaybi to'xir kera. Belli tamam o'tirsang o'lmish bo'l. Bu besh kunlik hayotda ikki ko'zim hayratda. Uyalmasdan uyatda qolganlarni ko'rdim men. Ey, siz cho'kaymi? Mana, bir umrlik qulingiz bo'lay. Vafodor itingiz bo'lay. Gapiring, nima qilay, it bo'lib quraymi? Vov! Tağırsayız, at iz bölüp pişney. At bölüyme, buna kılay. Kanı, çilin, minin üstümge. Bessem mininge. Kanı ornizden tüpinge, etkinge ornizene. Niyeti miniş bosa, hazır mısın?
qadamlarim kuldim ikam taqdir menga qanda layiq qurdim ikam ketarkan sen hayotimga kelding diga bag'rim tutgan tik boshimni egding diga figura bori Coca-Cola bashara mant qazon bo'yotdi Yaşay! Nemalar bo'lyapti bu yerda? Assalomu alaykum, oyijon! Oyijon, bilasizmi, mana ularingiz siz yo'qligingizda shunaqangi likillab raqsga tushdi. Voy, mana u bezni qarang, hali ham likillab turibdi. Oyijon, likillamayapman, shunchaki oyog'imni tomiri tortishib qoldi. Oyijon, shunaqangi raqsga tushdi, shunaqangi raqsga tushdi. Hozir ko'rsatib beraman oyijon. Qarab turing, qarab turing. Sotdi. Sotdi. Bo'ldi-ye. Oyijon. Oyijon. Xo'p bo'ldi. Bo'ldi-da endi. Men yo'qligimda hamma yoqni bardak qivordilaring. Ha. Uyini ham tozadib tashlaganlar, hokimlarga o'xshab. Oyjon, og'zingni yop. Og'zingga kelgan gapni gapiraverasanmi? Deputatlarga o'xshab. Hay kelinlar. Hala bin. Bugundan boshlab hamma maska taqib yurlaring. Voy, ayjon, bizga ham kelibdi-da, a? Koronavirus-da, a? Koronavirusi, a? Yo'q, prosta basharang ko'rgim kelyapti sizlarni. Xullas, sotdi. Labbay, ayjon. Menga qara. Juda xursand bo'lib ketgan. Oyligini olganmi deyman-a? Ha, bo'lishi mumkin. Menga qara. Ro'yxat daftarchani olgin. Hozir hammani oyligini saramjon sarishda qilib tashlaymiz. Tushundingmi? Bor. Bo'ladi oyijonim. Senlar nima turibsanlar? Bam maskangni kiyib chiq. Xo'p. Sotdi. Amani taxtim qani? Oyijon, voy mana sizni taxtingiz. O'tiring. Endi o'tirg'izib qo'ymaysanmi? Voy, o'tiring oyijonim. Ehtiyot bo'ling, ozib qolasiz oyijon. Menga qara sotdi. Labbi. Boranu. Buxorolik kelinni chaqirgin, 80 partiyani. Xo'p bo'ladi oyijon. Tez chaqir. Xo'p bo'ladi. Ovsinlar. Ovlamay ol. Ibi xay, hozir ana. Ayo'g'i? Amayla. Yaxshimi sona? Plastik. Ha, ola. Oyjon, plastigi qirilgan. Demak, bu keliningiz aniq oyligidan ishlatgan. Ha. Jikillama ko'p. Ebe. Boshingga o'zi bitta uraman chalpay bo'lib qolasan. Oyjon, buningiz nima deydi? Plastikni kodini ayt bo'pti. Yoz. 12 12 11 11 50 50 60 60 0 0 0 0 65 65 612 kuchukcha nuqta tochka kom ana. Huu, charchab ketdim. Oy, buncha kod qo'yganingdan keyin san adashasan-da, Man xat yozaman demadim. Plastikni kodini so'radim. Ter ravozingni, pul olib kelganman, to'g'ri ter oyligim bor.
Hay hay hay, bo'ldi. Kelinjo, aylanib ketay, aylanib ketay, bo'ldi-da endi. Ha, o'g'lim yaxshi yuribdimi? Yaxshi qarayapsizmi? Ebi onajon, hammasi zo'r. Ebi o'g'lingiz tentak bo'lib qolgan. Ha, devonacha, ebi hammasi zo'r. Sharoitlarni it qilib qo'yganman. Aylanib ketay. Ha, mana shunaqa. Kecha illik sho'rva qilib bergandim-da onam. Bunday qarasam choy, poy, avqot, pavqotini hammasini qilib berib yotib mana. Urib yubordilar, aylanib ketay. Ha, kecha ibi ona kecha zo'r bo'ldi. Kecha zo'r bo'ldi-da. Shuna ishdan keldi-da tap-tap avqotni urib, uyquni urib, ertalab turib tap-tap kiyimni kiyib ketdilar ana ishga. O'zim hayron bo'lib qoldim. Ha, mayli, mayli, mayli. Ha, aylanay. Ha, bu oilangizga nima olib berayina? Xayratam so'radingiz. Shu nima ham derdim onam, qarang-da. Shu bir komplekt ko'ylak bilan ishdan olib bersangiz. Bu jonavarga 3 yil bo'lib ketdi. 3 yildan beri shu bitta narsani kiyib yuribman, ona. Bittin oilaga oyligingdan bir narsa olidimisanlar, ha? Ha, bitta supurga oling oyijon uyimizga. Dugun? Avozingni o'chiryapman. Yalmog'iz. Sen o'chir, o'chir, uy o'chir. O'chir. Davom eting. Ha, haligi shu kelinlarni oylikdan supurga olaylik, olaylik dedi. Uni ham supurgisi bor. Quruq bo'lmay. O'l. Mayli, oberamiz, oberamiz, oberamiz. Sotdi. Aylanib ketayin, aylanib ketay. Boraro, 60 partiyan chaqir. Xo'p bo'ladi oyijonim. Hozir. Hay, andijonlik kelin. Chiqing. Oyim chaqiribdilar. Oyligingizni olgach keling. Voy tulli bora tulli. Voy sharmanda. Voy uyat. Voy sharmanda. Astag'firlo. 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 Stop it! Stop qiling, kelin bosha. Voyna oldim, oyjon. Plastik. Voy qaltirishini qarayman buni. Pulga kelganda hamma qaltiraydi. Kodini o'zim bilaman, shart emas. Yaxshi. Aylanib ketay. Ha, bu oilangizga nima olib beray? Oyjon, oyligi kam. Hech narsa olib bermang. Oyligiz nimaga kam? Bilasizmi oyjon, ishxonamizda kollektiv tug'ilgan kuni bo'ldi-da, shunga yig'di-yig'di qilgandik-da. Kollektiv ashnaqa bo'ladi-da. Ashnaqa, mashnaqa deb oylikni kesib yorman, kelin. Oyligingizga nima olib beray? Haligi, bilasizmi, bir tovuqqa ham don, ham suv kerak deganlaridek, haligi boru anu amaki oti. Ivan Pavlov desammikin? Yo'q, Ivan Pavlov aka aytganlaridek, har bitta kelinga bir haftada bir marta anjoncha devzradan osh qilish kerak. Shunga 200 ming pul ajratsangiz, o'g'lingizga bir har payshanba osh qilib bermasam, shu payganda, shu payganda. Ha! Bu yoqqa keling. Oyjon, ha? Oyjon, nima uchun biz unga 200 ming so'mga osh olib berishimiz kerak? Voy, tentak. Ha, bu ham kelin bo'lib tushganda bizni 40 kun boqqan. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Voy, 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 boshim aylanib ketdi-ya. Sotdi. Labbay oyjonim. Haligi 70 partiyani chaqir. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Oyijon. Ha. Hamma narsa jonimga tegdi. Men Abduqunduz akam olib bu uydan ketaman, butunlay. Qaytib kelmayman. Bu sizni qo'rqitibdi. Aniq. Sotdi. Labbay. Bu Qashqadaryoliklarda shunaqa odati bor. Chiqib ketdimi, qaytib bormaydi. Plastik izi bering. Bering plastikni. Bering, bera qoling. Kodi 0101. Oyjon,
bu keliniz balo. O'zi Qashqadaryoli bo'lsa ham, Toshkentlini yasavapti. Vatti, vatti, nima bo'vatti? Buyog'i yomon bo'vatti. Farg'onani ko'tani ichida? Qirq. Nigoraxon? Ha? Kim bopladiz? Oyye! Oldiye? Gapiring endi. Oyligizga nima olib beray? Tandir go'sht yegim kelyapti. Tandir go'shti? Ha. Ha, olib beramiz. Voy, olib beramiz. Bu uydagilaringizga aytsiz, bitta qo'y jo'natsa tandir go'shti yeymiz-da. To'g'ri yozib qo'yaman, oyjon. Oyjon, men aytolmayman, kelinman-ku. Uyalaman. Voy, o'lay. Nimaga uyalasiz? Nimaga uyalasiz? Sizni institutda 4 yil o'qitib, to'rizda qo'ydi yevarishdi. Bitta qo'y nima bo'ladi? Ayting uydagilaringizga boring, telefon qiling hoziroq. Alo? Ha, ana menman. Ha, kelyapman. Qo'y jo'nating, ana. Alo? Voy, o'lay, sharmanda. Sotdi. Labbay oyjon. Aylanib ketay. Ha. Yana kim qoldi? Nech partiyani chaqiray, oyi? 90 qoldi, 90. Hay, ha 90 partiyani chaqir. Gel gel indi köşelerini doldurup, yiğitlerini bularını buldurup. Gel gel indi köşelerini doldurup, yiğitlerini bularını buldurup. Çırayda zorlukta çelep yarlarını, çırayda zorlukta çelep yarlarını. Ammasını orta yolda kaldırıp, gel gel indi köşelerini doldurup. Hey, sattı. Ay can. Ne baş gelinim tintekte. Uzun horazımlık bozayım. Horazım çoğun açtı bilmeydi. Ay babladim. Assalamu alaikum Abkecan. Yakşı mısınız? Yakşı oturupsız mı? Aleyküm assalam. Gelin, gelin. Geldim Abkecan. Bızakı canlı. Plastik de çözün. Bana plastik. Kudu 90, 60, 90. Vay, aylanıp gitey, aylanıp gitey. Kodlar ya, muzik yok şey diye. 90, 60, 90. Vay, iyi. Ha bu, kelin boşa. Ha, aile gizgini mapireyin. Şu disengiz abgeca, aile kimge. Çukurma bir sengiz 200 dolara. Kiyin kayrak taşa bir sengiz 50 dolara. Kiyin şak şak şakıldığına aydaman da abgeca. Aile diyen paka pak kuvar dizu. Vay, tüm yakış kurum asız ne abgeca. Tüm yakış kurum, buram yakışsız. Sabuni. Çok seviyorum, çok çok. Sattı. Labi Aycan. Ana yendi. Aligi en ağır gelindi çakır. Ağır. Hop buladı Aycan. Hazır. Ağır ağır kadamlar bilen çakıramın. Ay katta kelin. Katta kelin. Çıkın. Aycanım çakır battıla. Aylık izi alıp çıkarken siz. Gelin. Vay olay, sattı. Labbay ayı. Ha bu nima yo'sin shevasi gapirmayapti. Oyjon, hayron bo'lmang, Toshkentga kelganlar hammasi shunaqa shevasini o'zgartirib oladi. Armang zapa. Apatayim, kunnim, altinim. Nega bir yerda o'tiribsiz? Plastik. Ne bo'ldi? Plastik. Ha, jalmaus, jalmaus. Opa canım rahman. Ben sana plastik. Toy olsun. Yaş koraman. Kodunu aydın kodunu. Just kodun, jalmaus. Ay, 190. 190. Alpız. Aha. 190. Vay, aylanıp gitey, aylanıp gitey. Bu
kelinimdan ekman. Apatayim, aynalayim, shirag'im. Voy ko'tlar, yamozga o'xshaydi. 190, 160, 190. Baralmadim qassinga. Baralmadim. Boring keting, opa. Sen jalmoz, qarab tur. Opajon, siz bilaman, meni yaxshi ko'rasiz. Sevaman deydim, nima deydim? Tushunmadim, ojon. Aylanib ketay. Endi ishni qilgin. Borginda hamma kelinlarni chaqirib kelgin. Xo'p, bo'ladi, ojonim. Hozir. Ovsinlar. Ey, kelinglar, ojonim, chaqirvattilar hammani. Voy o'zim aylanay, o'zim o'rgilay bu kelinlarimdan. Ha, bu kelinlarim emas, qizlarim. Qizlarim, bir narsani unutmangiz. Sizlar ko'chada yursangiz, meni or nomusimni olib yurasizlar. Tushunarlimi? Xo'p, ayjon. Sizlar asal qizlarim. Oppoq liboslarga o'ralib kelgan. Oppoq orzularga ko'milib kelgan. Muhabbat suvlariga cho'milib kelgan kelinni qizim deb biling qaynona. O'zga xonadonga bosh egib kelgan. Ta'zim bajo aylab dilni shod qilib kelgan. Hurmatini elga yod qilib kelgan kelinni qizim deb biling qaynona. O'g'lingiz yonida bo'lar parvona, sevikli, vafodor, janona bo'lar. Baxtim deb ishqida devona bo'lar, kelinni qizim deb biling qaynona. Bilmasa o'rgating, ustidan kulmang. Yoki yerga urib uni kamsitmang. Ko'ngil nozik bo'lar, aslo ranjitmang. Kelinni qizim deb biling qaynona. Ikki yosh sevgisin hech ham ayirmang. Yolg'on so'zlab uyni janjalga qo'ymang. Nohaq so'zlar bilan bag'rini o'ymang. Kelinni qizim deb biling qaynona. Yashasin vaqtidan ming bahri olsin. Qizim deng yuragi alanga olsin. So'zingiz, mehringiz qalbida qolsin. Kelinni qizim deb biling qaynona. Baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Hay sizlar, oilaning mustahkamligi nafaqat er-xotin, balki bizning qaynona emas, oyijonlarimiz ham sababchi bo'ladi. Oyijonlarimiz baxtimizga sog'-salomat bo'lishdan. Va shuni aytmoqchimanki, hurmatli kelinlar, ko'chada yurganimizda biz oilamizni shanini ko'tarib yurganimizni unutmaylik. Sizlar bilan bir show bo'ldi. Bir haftadan keyin ko'rishguncha. Bizda hazil yo'q, so'zlarimiz rost. Show. Yig'lash mumkin, maskullashingiz shartku. Do'konalar Do'konalar ko'rsatuvini o'tkazib yubordingizmi yoki suratga olish jarayonida qatnasha olmayapsizmi? Unda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga obuna bo'lib, barchasidan o'z vaqtida boxabar bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.